Muhammed Rotib Nablusi aytadilarki, ustozlarimizdan ba'zilari aytadilar, Yevropaga borgan, g'arbga borgan ustoz Olmoniyadagi kasalxonadan kelib turib aytdi, Germaniyada, Yevropada aholilarni 55% bir yilda 2 marotaba stressdan, tushkunliklardan davolanishadi. Ularda shunaqangi kasallik rivojlangan hozir. Ruhiy tushkunlik, ruhiy toliqish, inson o'zini o'zi yo'qotib qo'yadi. Mana shunaqangi dardlar, mana shunaqangi kasalliklar bor. Lekin musulmonlar bu vabodan, bu kasallikdan bugun omonda. Chunki ular biladi, ularni hay bo'lgan Robbisi bor. Har doim uni yonida turadigan, uni ko'magida bo'ladigan Robbisi bor. Alloh biz bilan har doim. Inna Alloha ma'ana. Musulmon inson hech qachon xafa bo'lmaydi. Chunki u biladi, unga nimaiki ro'paro bo'ladigan bo'lsa Alloh subhanahu va taoloning izmidan. Masalan, bugun biron bir kattakon tanishimiz bo'ladigan bo'lsa, ko'chaga chiqamiz. Haligi tanishimizga orqa qilib ishonib chiqamiz. Kechasi soat 12 dan o'tgandagi haligi tanishimiz uxlab qoladi. Tanishimiz tirik bo'lib turishi mumkin, bor bo'lib turishi mumkin, lekin bizga foyda beradi. Uxlab qolsa bo'ldi, foyda bera olmaydi. Yoki bo'lmasa O'zbekistonda bo'lmay qolsa yordam bera olmaydi. Yo'q bo'lib qolsa topa olmay qolsa yordam bera olmaydi. Lekin musulmon biladiki, uni yordamchisi har doim u bilan. Huwa hayyun qayyum. Alloh subhanahu va taolo hayy va qayyum zot. Har bir ishimizni qiluvchi zot Alloh. Har bir amallarimizda qoyim bo'luvchi zot Alloh. Nimaki harakat qilayotgan bo'lsak bilamiz, Alloh subhanahu va taolo qoyim qiladi.